Assalomu alaykum, Vaqti TV obunachilari, hurmatli vatandoshlar. Hafta kuniga payshanba Norindamiz, 20-avgust, do'stlar. Lasettilarni обзор qilishga o'tganmiz, do'stlar. Xudo xolasa, bu qismga Lasettilarni чёткий lar обзор qilamiz. Lasettilar ancha ko'p chiqibdi, lekin Xudo xolasa, egasi ruxsat bersa, qo'ldan kelgancha обзор larni qilamiz. Laykdan bosib поддержка qilib turasiz. Do'stlar, 2011 2002,5 2,5 ming deylik, 2,5 ming pul bilan variantga chiqaramiz hozir. Bir qator chiroyli narxlarni aytib, ma'lumotlarni beramiz. Xo'p, to'rttala yaxshi yumshoq balon, biri 8, ABS konditsioner ishlaydi, aka. Xo'p, ABS konditsioner ishlaydi. Ko'rmaganmiz, lekin ishlatib bo'laveradi. Ha, 10-15% yaqin краска. Ha. 10-15% yaqin краска, 2011, mana shu past sapochoqlarda краска bor shu tomonlarda, kalinkalarda. Xo'p, Andijan nomer. Narxi kelsak, 4,5 ming so'm kami bor. 4,5 ming dollar kami bor. Ha. Шумка bo'lgan eshiklari. Ha, шумка si bor. To'rtta eshigi шумка. To'rttala eshigi шумка. Xo'p, nomeri генеральный chiqadi, do'stlar. Полик чехол lari bor. Gazdan установка qilib tayyor qilib qo'ygan mashina. Orqa salonlari ham yaxshi holatda. Qirilib chizilib ketmagan, yaxshi holatda. 2,5 ming pul borga variant ham qilib yuboraveramiz deyishadi. 4,5 ming kami bor. Xudo xohlasa, arzonroq qilib berishadi. Aka, barter yo'q a? Yo'q, barter yo'q. Faqat sotish kerak. Ha, sotib berishadi. Telefon raqam 94lik 94lik 178 178 22 22 88. 88, do'stlar, aloqa chiqing, xudo xohlasa, chiroyli narxi beradi. Aka, sog' bo'ling, aloqa chiqishadi. Xo'p, do'stlar, davom etamiz. Xo'p. Qo'yalikmi? Aka, siz ham qo'yalikmi? YouTube'ga? Ha, oldinglar. Nechi pul? Yili nechi? Hozir oldinglarmi? Xo'p, 2010 4000 yalinibdi. Краска si nechi foiz aka, mabodo aka? Pashta yo'q ekan краска si. Toza. Sotib yubormaysizmi? Yo'q, menga nima? Do'stlar, davom etamiz. Cobalt aka, hozir Lasetti'ni обзор qilib olaylik. 2016-yilda Gentramiz, do'stlar, Amerikaniki oldilari. To'rttala yaxshi yumshoq balon. Xo'p. Toza nimada? Motorlari o'tgan yayi nimasida. Xo'p, motorlari yaxshi, xudo xolasa. Xo'p, motorlari 4 pakelini gaz установка qilib qo'yilgan. ABS bor-a? ABS. Ya, bu birmi, yevromi? Ikkinchi bo'lib. ABS yo'q ekan, pultlar установка qilingan. Propan nechtalik? Ha, bo'ldi aka, sherdamiz. 4 pakelini o'sha propan 47 lik установка qilingan. Mashina holati yaxshi ekan. Hop. Malibu Rollmi? Yurgani qancha aka buni? 300 orqada qalampir stop. Toshkent nomer. General chiqadi nomerga. Necha foiz краска bor? 10%. Rosa borsa 10% краска bor ekan, do'stlar, mana. Ha, ko'rinishlari. Necha pul narxi, aka? 5900 dan ham o'tamizmi yo? Hop, 5900 dollar oxirgi narxi ekan, do'stlar. Nomeri генеральный bor. Variant faqat sotish kerak. Barterchi aka. Damasim berdi aka, Matizim berdi. Xo'p, Damas, Matiz, Devo mashina barter bor. Telefon raqam 95lik 95lik 064 064 47 74. 47 74. Aloqa chiqishadi aka, sog' bo'ling, do'stlar, davom etamiz. Lasetti 2000 yili nechi yil 11da, do'stlar, 2011 Lasetti'miz. Diskalarni qo'yib qo'yibdilar, to'rttala yaxshi yumshoq, biri 8 holatda. Xo'p, ABS bor. Konditsioner ishlaydi, aka. Kuvalish kerak, qurol установка qilish kerak ekan konditsioner. Xo'p, mana shu kirilli краска borish kerak, aka. Рестовка chiqqan ha endi. O'zi родной краска si uni. Краска si nechi foiz endi? Xo'p. 15% mana shu sapochok pastida kirlarni qirilgani bo'lishi mumkin. Шумка bo'lgan eshikliga eshik. To'rttala eshigi шумка ekan, do'stlar. Poli tashab qo'yilgan, чехол qilib qo'yilgan. Qator. Yurgani qancha aka? 500 ming ekan. Motori yaxshimi? O, motori yaxshi. 500 ming пробег. Andijan nomer, 100 talik gazlari bor. Aka, telefon raqam aloqa chiqadigan qilib narxi ayting bitta obunachilarga. Срочно sotib yuboramiz. 4100 qilishdi. 4100 ga bermadingiz. Xo'p, 4100 dan oz-moz qo'shilsa sotib yuboramiz. Telefon raqami? 93. 93lik. 105. 105. 47 14. 47 14. 1,5 yilga chiqadi. Xo'p, 1,5 yilga генеральный bor. Aka, bundoqda variantga ham qilamizmi, 2000, 2,5 ming pul ko'tarib kelishsa? Faqat sotish kerak. Bartercha. Beraveramiz, aka, uni. Xo'p, 4100 ga berilmabdi, do'stlar. Shu bozorda endi, aka. Xo'p, TVSga chiqsa, aloqa chiqsa, aka, sog' bo'ling, aloqa chiqsa. Xo'p, do'stlar, davom etamiz. Aka, bu qo'yalimi, Gentrami? Lasetti eshikliga bu, ha? Yillar nechi? 10. Xo'p, do'stlar, 2010, mana Gentra minaman deganlarga Lasetti. Motor yangi qiyasizlar. Xo'p, motor обкатка da yangi qilib qo'yilgan, to'rttala yaxshi yumshoq bola, oldi amerikankini установка qilib qo'yilgan. Xo'p, краска si, aka? Краска si bor, aka. Краска si bor, bir foizini bilmaysiz. O'zingiz dehqonchilik ishkiliga olganingizga. Xo'p, 5. Xo'p, dokumentda muammo yo'q, oldi облицовка si Gentra bo'lganiga. Dokumentlar yo'q. Xo'p, orqa ham amerikanki stop ekan. Anjanni bir ustalik gazlari bor. Mana unga keyin beramiz a nomerlarga. Nechi pul narxi, aka? Yengilroq ayting obunachilarga. 4,5 ekan bu. Variant qilamizmi? Yo'q, variant. Bartercha. Barter kelishamiz. Xo'p, telefon raqam. 94lik. 94lik. 148. 148. 55. 50 55, do'stlar. 4,5 kam bor. Akalar, assalomu alaykum. Buni qo'yalim Gentrani yo Lasettimi? Xo'p, bo'ladi-da. Davom etamiz. Xo'p, do'stlar, davom etamiz. 2013 1.6 dan so'raganlarga ABS konditsioneri bor. Mashina tayyor, xudo xolisi oladi mana deb egalari. Anjan nomer генеральный bo'ladi. Краска si qanaqa? 3 pozitsiya ekan bu. Pozitsiyasi 3, chunki avtomat. Xo'p, lyuklar bor. Malibu barni установка qilib qo'yilgan, polik tashlab qo'yilgan, do'stlar. Xudo xolisi чехол lari bor. Aka, mana shu o'tib olsam ma'lum. Xo'p, 100 talik gazlari bor. Qozon holatlari ham yaxshi, домкрат ключ lari bor. Narxi nechi pul buni? Aka, buni 6000, siz obunachiligingiz kelsa o'tib beramiz shundoq. Xo'p, 6000 kam bor. Variant ham qilamizmi? Yo'q, variant yo'q. Faqat naqd. Telefon raqami? 97. 97lik. 052 98 00. Xo'p, do'stlar, shu nomerga aloqa chiqing, 6000 dollar kam bor. Xo'p, краска si toza deyildi. 1.6 avtomat, mashina texnik holati удар holati, ya'ni. Akalar, davom ettiramiz. 2013 1.6 so'raganligi. Краска si top-toza. To'rttala yaxshi yumshoq balon, Gentra diskini ham qo'yib qo'yilgan, mana motor 1.6. ABS, konditsioner bor, pultlarni установка qilib qo'yilgan. Xo'p, 3-pozitsiya. Xo'p, lyuklari bor, do'stlar. Mashina avtomat, polilar tashlab qo'yilgan. Tiniq holatda ekan lekin mashina. Краска toza ekan. Tomchi краска yo'q ekan deydilar. Orqalari amerikanka, установка qilingan. Ustalik gazlari bor. Narxi 6600 kam bor ekan. Aka, narxi nechi pul edi? 6600 dollar. Sotilishimi yo kamimi? Tushib beramiz endi. Xo'p, variant qilamizmi? 3000, 3,5 ming pul borga. Kelishaveramiz. Xo'p, 3000, 3,5 ming pul borga variant bor. 1.6 2013, краска si top-toza, to'rttala yaxshi yumshoq, Gentra diskini ham qo'yib qo'yilgan. Nomeri генеральный beramiz, aka. Beradi, beramiz. Xo'p, barter ham bormi? Bor. Barter xizmatlari bor. Telefon raqam? 93lik. 93lik. 551. 551. 0277. 0277. 0277 ekan bo'lsa aloqa chiqarsiz. Sog' bo'ling, aka. 2013 Stanley svetda, краска si top-toza, to'rttala arch yumshoq balon. Eng qizig'i 1.6 avtomat ekan, do'stlar, mana. Xo'p, ABS bor. Konditsioner ishladimi, qora aka? Xo'p, pultlari bor, краска si toza dedik. To'rttala arch yumshoq balon, mashina avtomat 1.6 dan. 3-pozitsiyasi bo'lishi kerak, chunki lyuklari bor. Ishlab turibdi. Xo'p, uzun zavodga чехол ida. Qo'li-mo'li tashlanmagan ekan. Yuztalik gazlari bor. Ana qozon holatlarini ko'rsataylikchi. Yaxshi holatda. Qala aka? Aka narxi nechi pul qani ekansiz? Narxi? 7000 kam bor. Dehqonchilikmi sizda? Hop, yengilroq so'radigan qilib telefon aloqa chiqadigan qilib narx ayting, 100 dollar, 200 dollar kamroq. Kanalimizga. 6700 kam bor. Hop, variant qilamizmi 2000 3000 dollar puli bilan kelsa? Nexia bir ikkisi bo'lsa, Hop, Nexia 1, Nexia 2 barter bor. tepasini kelib beradi. Tepasidan kelishaveramiz. Hop, telefon raqam 77lik 77 lik 400 400 02 07 0207 7. Ha, 0207 degan bo'lsa aloqa chiqarsa Nexia 1, Nexia 2 barter bor ekan. 2009 navbatdagi Lacetti'miz. 453 ming probeg, 4000 dollar kami bor. Numeri general chiqmas ekan, оформить bo'lar ekan uni. Shuni hisobiga arzonroq xudo xolasa. Motorlari yaxshi, xudo xolasa. ABSlari ishladimi? Hop, konditsioner ABSlari ishlar ekan. Kraskasi nechi foiz? 40% yaqin kraska bor. Mashina avtomat. Pozitsiyasi 3 bo'lgan buni, lyuklar bor. Malibu rolni ustanovka qilib qo'yibdilar, Malibu 1 rolni. Numeri general chiqmas ekan, оформить ekan. Uchtalik gazlari bor. Telefon raqam aka 94 94 lik 527 527 08 80. 0880. Aloqa chiqarsa do'stlar aloqaga. Davom etamiz olishda Lasettilar. Egalari ular qolsa. Bilamiz qanaqa bo'lishini. O'ta Bu kimdan ekan bu? Sizdanmi aka? Yo'q, biz ham Yili nechi? Qo'yaylikmi? Ha? Xo'p, do'stlar 2010 ekan. To'rttala yaxshi yumshoq balon. Qo'licha qo'llar. Qo'licha xolasa, puldan kraskasi kapot kraloda bor ekan. Mashina motor holati 1.8. ABS konditsioner ishlaydi aka. Ishlaydi, hamma yo'q. Puli qancha? Yengilroq ayting, sotaveramiz. Hop, 4.5 ekan bu. Aka 22.5 ming puli variant qilib yuboramizmi? Bartercha. Barter. Yurgani qancha? 470. Motori yaxshimi? Motor hadovilari yaxshi, yurgani 470 do'stlar. Telefon raqami ayting. 94 305 33 26. 94 305 33 26. 33 26. Aloqa chiqishadi xudo xolasa. 4.5 ming kam bor ekan do'stlar.